Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarimiz hamda qadrli obunachilarim. Sizlar bilan yana men muxbir qiz va bugun dasturimizda. Kecha Meksikada dengiz yondi. Bu qanday hodisa? Ahad Qayon multimillionerlarga murojaat qildi. Rossiyada nega hamshira bemorni kaltakladi? Ozodbek Nazarbekovning ikkinchi xotini Dilnoza Kubayeva edimi? 2 iyul TikTokerlarni xotira va qadrlash kuni ekan. Endi xabarlarimizning to'liq tafsilotlariga o'tamiz. Alloh istasa dengiz ham yonadi. Kecha Meksikada 78 metr chuqurlikdagi neft quvurlari nosozligi sababli dahshatli yong'in kelib chiqdi. Uni o'chirishga 5 soatdan ko'proq vaqt ketdi. Endi keyingi xabarimizga o'tamiz azizlar. Ahad Qayumning murojaati. Sizlarga bu qiziq deb o'ylayman. Unda ketdik. Assalomu alaykum. Mana bu safargi video murojaatim O'zbekistonni multimillionerlarga. Eksportchilar ertadan boshlab hammasi mana shu kalishdan kelsin. Yangi trend O'zbekistonda yangi sezonda mana shu kalishlarni moda qilamiz. Ketdik. Sog' bo'ling. Rossiyaning Kosrovma shahridagi shifoxonada hamshira bemorni kaltaklagani uchun rahbari bilan birgalikda ishdan bo'shatildi. Hozirda hamshiraga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Azizlar, endi keyingi xabarimiz Ozodbek Nazarbekovning ikkinchi xotini Dilnoza Kubayeva edimi? Aynan bunga Ozodbek Nazarbekov ochiqchasiga gaplashib, o'zini fikrini bildirdi. To'g'risini aytsam, Dilnoza Kubayeva bilan mana shu gap chiqqungacha biz tanishan bo'lmaganmiz. Yo'q. Qaysi ma'noda endi? Faqat shu bir-birimizni bilardik, salom berib, hech qanaqa biron bir holat bo'lmaganki, biron bir davrada hech bo'lmasa yonma-yon o'tirib suhbatlashish imkoniyati ham bo'lmagan. Shunchaki tanish bo'lganmiz, bo'ldi. Ko'z tanish deydi-yu, shunaqa bir nima bo'lganmiz. Keyin mana shu gaplar avj olgandan keyin bu juda yuqori bir to'lqin bo'lgan bir holatga kelganda ko'rishib qoldik. Faqat bir-birimizga qarab kulamiz. Boshqa gap yo'q. Ikkalamiz va u ham kuladi, men ham kulaman. Shu gap rosa avjiga olgan. Bu ham Namanganda bir tadbirda ko'rishib qoldik. O'sha yerda mana shu o'tirib suhbatlashish imkoni paydo bo'ldi. Ular davra olib borayotgan ekan, men xonanda sifatida ishtirok etdim bu tadbirda. Da shunda ancha-muncha nima deydi, shu gap o'rtaga chiqdi. Kelamiz ham hayron qoldik. Nima sabab bo'lganini topolmadik. Bu gap chiqishiga nima, biz mana o'shanda gaplashib o'tiribmiz-da, nima sabab bo'ldi shu gap o'rtaga chiqishiga? Qayerda nima bir hech bo'lmasa bir yonma-yon tushgan rasmimiz bo'lmasa, yo bir joyda bir kinoda birga rol o'ynamagan bo'lsak, yo yana nima bo'lmagan, qayerdan bu qanaqa qilib bunaqa gap shu darajaga ko'tarilib ketdi deb ikkalamiz hayron bo'ldik-da, xullas javobini topolmadik. Men shunda bildim, o'shanda bildim, masalan o'sha nima desam bo'ladi, endi Dilnoza Kubayevani sal bo'lsa ham tanidimda endi kimligi, qanaqa ayol. Endi esa azizlar, so'nggi xabarimiz 2 iyul TikTokerlarni xotira va qadrlash kuni ekan. TikTokdagi axloqsiz harakatlari uchun ham ma'muriy javobgarlik bor endi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev TikTokerlarni nomaqbul harakatlari uchun ularni tanqid qildilar. Aynan tarixiy simolar, haykallari poyda nomaqbul harakatlarni qilib, videolar olib tarqatganliklari uchun barcha ularga tanqidiy yo'nalishda gapira boshladi va TikTokni bloklab qo'yish O'zbekistonda ham boshlandi. Aynan bilamizki, hozirgi paytda TikTok TikTokerlar uchun og'ir dam, ya'ni TikTok bloklangani. Buni Namanganlik hokim ham yaxshilab chiqdi, chunki biz yoshlarimiz TikTokka kirishmasa albatta gazeta, kitob o'qishlari kerak deb aytdi. Sizlar bilan muxbir qiz bo'ldi. Like bosishni unutmang azizlar. Sog' salomatlikda ko'rishguncha, xayr salomat bo'ling.